Ular shu misoldan 12 milliondan olib kelib, misol 30 milliongacha sotdik, misol qo'yig'isi yo'q. Litvadan xunajlar olib kelganmiz. Aberdeen Angus, toza Angus. O'rtacha 1 kilogramm hammasini aralashtirganimizda 3000 so'mdan 3000 dan tushyapti. tushyapti. Bu juda ham zo'r. Hozir o'shanda uchalasini aralashtirib bug'doy. Mana. Bug'doyimiz mana. Kilogrammi 2000. To'g'ri. Qancha? 522 kilo. 522 kilogramm taliq go'sht. Shundaymi? Taliq. Bitta buqadan 12 million foyda qolishini bilarmidingiz? Mana bugun biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumaniga keldik. Akalar, bugun sizlarga mol boqish usulining eng arzonini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Eng birinchi bomba qilamiz. Layklarni bosib qo'yasizlar, xudo xolasa bunga o'xshash 900 kilo novvoslarni qanday yetishtirishi sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Voy jonivor. Xudo xolasa shu mol boqaman degan akalarga поделиться larni bosib jo'natib qo'yasizlar. Videoni oxirigacha ko'rasizlar, yemlarini, narxlarini, qancha ketyapti, qancha oyda yetiladi, shu haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana bugun biz Yozyovon tumanida Xayrullo akamiz oldiga Assalomu kelamiz. alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat, Tanjoningiz sog'mi? Rahmat, uka. Inshaalloh bugun mana shu buqalarni va mollarni qanday yetishtirish bo'yicha mutaxassis haqida sizlarga, ya'ni o'zlari to'liq ma'lumot beradilar. Aka, bizga bugunga qandaydir yaxshi, eng avvalambor insonlarga foydali nima ko'rsata olasiz birinchi boshida? Birinchi boshdan endi mana bu Litvadan xunajlar olib kelganmiz. Aberdeen Angus, toza Angus. Aberdeen Angus. Litva davlatidan kelgan, Yevropadan. Yevropadan kelgan. Xunajlikda olganmiz. Ya'ni yoshligida olgansizlar. Ha, yoshligida olganmiz. 12 milliondan hozir mana 7 oylik, 8 oylik bo'g'oz. 12 million so'mni olgansizlar. Ha, 7 million 8 million o'sha olganimizga 10 oy bo'ldi. Voy, bular yeyishini qaranglar buni. Voh, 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 jonivor. Odam boqqisi keladi. Qarang, hozirda kelganiga 7 oy, 8 oy bo'ldimi yo 1 yil bo'ldimi? Bunga 1 yil bo'ldi. Bunga 1 10 yil oy, bo'ldi. 1 yil bo'ldi. 10 oy, 1 yil bo'ldi. O, bu zo'r. Men ham qiziqib ketyapman buni mol boqishga borgan sari. Qarang. Hozirda buni kilogrammlari. Bu bo'g'oz narsa nima qilmaydi, misol xorijga qo'ymaydi. Biz o'zimiz naslchilikka nima qilgan olib kelganmiz. Maqsad ko'paytirish. Ha, ko'paytirish Zot deganda olish, ha. men ko'proq eshitib qolganman. Bu chet eldan kelgan bu ya'ni mollarni faqat urug'chilik bilan ko'paytirishadi deyishadi yo sizlarda unaqa emasmi? Novvos o'sha Litva davlatidan novvosini olib kelganmiz qo'shib. Litva davlati novvosini ham olib kelgan. Novvosini olib kelganmiz. O'sha qo'yib bola nima qilyapti, olyapti, qochdi 7 oy, 8 oyda hozir bo'g'oz. Bunga misol uchun bir kun davomiyligida tartib qanday, misol uchun yem, xashak shunaqa. Ikki mahal kepak beramiz, ikki mahal xashak beramiz. Ikki mahal kepak, ya'ni oddiy kepakmi yo unda ham sizlarda tartib yana qandaydir Yo'q, siri bormi? Bug'doyli kepak endi, yorma. Bug'doyli, yorma. Yorma ikki kepak. mahal. Ikki Faqat mahal. bularga ikki mahal kepak beriladi. Boqma usullari ham bor, boshida ko'rsatib o'tdik. Boqma usullarida qanday? Bir mahal boqma usullarida shu ikki mahal yem beramiz. Ertanman 2,5 kilo, Oo, kechqurun 2,5 kilo. Novvoslar oldiga Novvos, o'tamiz. ha. Hozir bizga boqma usulidan nech mahal yem berasiz? Qanday holatda? Bu obunachilarimiz uchun juda ham qiziq va boqaman degan akalarimizga ham juda ham foydali videorolik bo'ladi deyman-da. Ertanman panda paqirda, kichkina paqirchada, Panda paqirda. Ha, panda paqirda shu bitta silos solaman to'la. Orqasidan shu 2 kilodan oshiqroq yemim beraman. Aralashma kunjara, Kunjara. Bug'doy, haligi makka dumbulligi. Dumbiligi. Makka. Hali video davomida uni ham misol uchun holatini ko'rsatib o'tasiz. O'shanda misoldan aralashmadan kunjara bo'ladi. 3 xildan aralashmadan misoldan 2 kilo beraman ertanman. Ertalab 2 kilo berasiz. 2 kilo berasiz. Kun davomiyligida 2 kilodan Bir paqir silos, 2 kilo 2 yem. kilo kunjara. Ertanmanda. Hozir o'sha misol uchun Kun davomida misoldan 4 kilo, 4,5 kilo yeydi. Har bitta jonboshiga 4 kilo, 4,5 kilodan. To'g'rimi? Keyin bir mahal albatta beda beramiz. Bir mahal обед da. Beda. Ha, bo'ldi. Xo'p. Kech Kilogram. payt. Ha? Kech payt, misol, 10 ta novvosga bitta пресс beda beramiz. Misol uchun, 10 ta novvosga bitta beda пресс beriladi. Beda пресс beriladi. Ishtahasi zo'r bo'ladi-da. Hozir, misol uchun, yem kilogrammi o'rtacha qanchadan tushyapti? Arzonroq boqish usuliga qiziqing. Arzonroq boqish usuli shu endi, misol, mana shuni, misol, necha yillardan beri tajribamizga nima kelib chiqib, mana shu aralashma beramiz. Yaxshi nima olyapti, effekt. Hozir o'sha holatda effekt zo'r. Yaxshi, Xudoga 1 kilogramm o'shanda siz qanchadan tushdi dedingiz boya hisob? 3000dan tushdik. O'rtacha 1 kilogramm hammasini aralashtirganimizda 3000 so'mdan 3000dan tushyapti. Tushyapti kilogramm. Hozir mol boqaman degan, misol uchun, yangi boqishga qiziqqan akalarga siz qanday tavsiya bera olasiz? Qanday yo'nalishda, birinchi boshlanishida qanday yo'nalishda harakatlanishsin? Nima deysiz? Endi shu, misol, o'sha kunjara, bug'doy, makka yormani shu aralashtirib bersa, yaxshi effekt oladi. Ertaman, misoldan, molga 2 kilo, kech payt 2 kilo. Albatta, bitta beda, misol, ikki mahal, misol, yemdan keyin o'sha, misol, somon bersa ma'qulroq. Yaxshi, siz qaysi zotlardan tavsiya qilasiz? Misol uchun, tez semirtirish uchun. Angus. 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 Angus go'sht sohasi bo'yicha ham tez semirtiradi, Tez semiradi, semirtiradi, ha. Tez foydaga kiradi. Albatta. To'g'rimi? Xudo shu, misolni 12 milliondan olib kelib, misol, 30 milliongacha sotdik, misol, qo'yig'i suyug'i. Misol uchun, 12 million so'mdan olib kelib, boya aytdingizki, akalar, boya biz gaplashganimizda jon boshiga 12 million so'mdan olib kelib, yil hisobida 18 million so'mdan tushdi dedingizmi, shundaymi? Yem bilan 6 milliondan yedi. Hammasi bo'lib 6 million so'mdan, misol uchun, har bitta jon boshiga 6 million so'm расход bo'lgan, 30 million so'm, undanda yuqori ham. Shunaqa, 30 million qo'yig'i suyug'i. Yana bir narsa, eng yuqori natija kilogrammga qancha bo'ldi? 522 kilo bo'ldi. Qancha? 522 kilo. 522 kilogramm taliq go'sht, shundaymi? Taliq, to'rt pallaga. Ha, jon boshiga hisoblaganda o'rtacha qancha? 400 kilodan to'g'ri keldi jon boshiga. Misoldan, misol, 350 kilo qilgani ham bo'ldi, 420 kilo qilgani ham bo'ldi, 480 kilo qilgani ham bo'ldi. Qo'y Ya'ni, qo'y misol 400 uchun, kilodan to'g'ri o'rtacha so'yilmasdan turib ham, misol, 900 kilo, 1 tonna degan narsalar ham bo'ldimi shunaqa? Bo'ldi, ha, bo'ladi. Ha. 1 tonnalik, a? Bular, misoldan, o'sha, misol, 5 kilo qilgan novvos, 450 kilo qilgan novvoslarimni tish buzgan yo'q edi hali. Tish buzgan yo'q edi. Ya'ni yoshiga 500 yetgan yo'q edi yoshiga novvoslar. Yetmasdan turib уже 500 kilogramm go'sht. O, akalar, zo'r Mana shu natija. Novvoslar endi, misoldan, haligi kichkinalari qolgan novvoslar bular. Bu hozir o yoshligida kelganimda hali mayda, bir 30 ta, 40 ta mayda mayda yurganlar shularmi endi? Mana shular, o'shalar. Ya, katta eng bo'lib ketibsan, kichkinalari ha? ular. Eng Hozir kichkinalari. endi menga yem yo'nalishini ham bitta ko'rsatib o'tasiz. Mayli. Mana shu nima? Makka. Makka narxi, misoldan, Tayyor dumbil, sotasi bilan deyiladi. Sotasi 2000 so'mda endi, misol. 2000 so'm, bir 2000 kilogramm. so'm, ha, kilogrammi 2000. To'g'ri. Xo'p. 2000 so'm. Endi bunday qilib, mana, maydalab olamiz, mana. Дробилка da. Ha. Shu holat. Дробилка, ha, mana. Ko'ryapsizlar. Voy, voy, voy. Mana. Ikkinchi etap. Endi mana bu shu bug'doyimiz, mana. Bug'doy. Mana. Bug'doyimiz, mana. O. Hozir ya'ni makkani sotasi bilan дробилка lab, bug'doyni дробилка lab, Albatta. Bu keyin kunjaramiz, mana. Bu kunjara. O. Bu juda ham zo'r. Hozir o'shanda uchalasini aralashtirib, har bitta jon boshiga 4 kilogrammdan kuniga. Ha, ertaman 2 kilo, kech payt 2 kilo. Ertalab, kechqurun 2 kilogrammdan. O'shanda bemalol kun bo'yi suvni ichib, dam olib. Misolan, o'sha ikki mahal o'tini yeydi. Bir mahal abiti beda yeydi. Misol uchun, o'tga nima, somon berasizmi yo? Somonda, shu somon bilan nimani дробилка dan chiqarib olamiz. Ba'zi bir joylarda boya kelganimda aytdingiz, silos ham beriladi dedingiz, bir paqir. Bir paqir bu paqirda, mana. Xo'p. Bir paqir silos beriladi, to'la. Jon boshiga Jon boshiga bir paqir. Bir paqir silos. Bir mahal. Bir mahal 2 kilogramm, ya'ni aralashgan. Misol, Kunjara. Kunjara, o'sha makka. Orasida 2 kilogrammdan, ya'ni 4 kilogramm bir mahal. Keyin 2 mahal o't. Juda ham yaxshi. Juda ham tartib bo'ladi o'shanda. Ha deb yoniga boraverib, borib, borib, borib qiyingarchilik bo'lmaydi. 100 ta bo'lsa ham bemalol yetkazsangiz bo'laveradi. Albatta. Aka, boringizga shukur, inshaalloh obunachilarimiz nima deydi? To'liq ma'lumot oldi degan umiddaman. Inshaalloh avlikollarga kelamiz. Hali katta bo'lganda avlikollarga kelamiz. Bo'ldi. Ko'p-ko'p sizni bezovta qilib turamiz. Bo'laveradi. Avlikollardan shu 16 million 300 mingdan olib keldik, aka. 16 million 300 ming so'mdan. Hozir bu avlikol olib keldim dedingiz, a? Avlikol olib Nech keldik, bosh? aka. 34 bosh. 34 bosh avlikol. Bu ham go'sht yo'nalishi bo'yicha. Albatta, go'sht yo'nalishi bo'yicha. Xo'p, akalar, inshaalloh bu 34 bosh avlikol kelgan. Keyingi video roligimizni kutib qolasizlar. Uning uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, chunki avlikollar haqida ham hozirgi holati. Вес iga qancha olib keldingiz? Вес iga shu 350 360 dan aylandi. Mana shu tirik boshi 350-360 kilogramm. Xudo xohlasa sizlarga bir oy davomiyligida kelamiz va bularni shu hozir ko'rib turibsizlar. Shularni ko'rinishi, qanday holatda boqilyapti, shu haqida ham videorolik tayyorlashga harakat qilaveramiz. O'tkazgan vaqtlaringga, akalar, rozi bo'lib qo'yasizlar. Shunday videoroliklar qiziq bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni kutib qolamiz. Rahmat.